va barchangiz bu mahsulotlardan, demak, navich mahsulotdan ishlatgan bo'lishingiz mumkin, natijani ham ko'rgan bo'lishingiz mumkin. Agarda yo'q degan javob bo'ladigan bo'lsa, unda bugun sizga nima uchun navich, qanchalik yaxshi, qanchalik samarali, qanchalik va qancha vaqtni ichida muammoni oldini olib berishga yordam beradi. Men bugun sizga shu mahsulotlarni ko'pincha qanday qilib ishlatish va qanday qilib tavsiya qilishni haqida sizga tushuntirib o'taman. Demak, bugungi mavzuyimiz 3 bo'limga bo'linadi. Bu asosiy to'plam, demak, asosiy muammoni oldini oladi. Keyingisi bu qo'shimcha parvarish, demak, asosiy to'plamni o'zi 100%dagi bo'lgan muammoni oldini oladigan bo'lsa, qo'shimcha parvarishlar esa qo'shimcha qaysidir muammolar bo'ladi yoki asosiy muammolarni tezroq yo'q qilib berishga yordam beradigan mahsulotlar. Keyingisi prosutikos. Menimcha prosutikosni ham eshitgan bo'lishingiz mumkin. Alohida chuqurroq aytib beraman. Va keling, birinchi bor o'zi aslida navich qanday qilib ishlab chiqariladi va slaydni o'zida ko'rib turgan bo'lishingiz mumkin, bizning o'zimizni shaxsiy laboratoriyamiz mavjud. Demak, ildiz hujayra ekstraktlarini o'stirishga, uni to'g'ri har bir mahsulotlarni ichiga kirgizishga, har bir to'plamlarni ichiga kirgizib, samaraliroq qilib berishga yordam beradigan laboratoriyamiz mavjud va u 2013-yilda ochilgan. Agarda hozmaski har bir to'plamni haqida gapirib o'taman va har bir to'plamni ichiga qaysi turdagi mevani ildiz hujayralari baribir kirgan. Demak, bizning mahsulotimiz klinik tadqiqotdan o'tgan. Demak, mahsulotni ko'rinishidan boshlab chiqarishigacha 5 yil o'tadi. Birinchi qanday ko'rinadi? Keyin klinik tadqiqotlar, demak, H reflect ko'rib chiqishimiz bor, demak, isledovaniyamiz bor. Bu ishda H reflect isledovaniya o'zidan 1000 ayol ishtirok etadi va vizya degan apparatimiz mavjud. Bu apparatga har bir ishtirokchi, demakki, har bir ayol yuzini qo'ygandan so'ng lazer orqali yuzdagi bo'lgan hujayralarni nima orqali tez keksayadi, nima orqali tezroq ajinlar bo'ladi va nima ta'siri bilan ko'pincha shu muammolar paydo bo'ladi deb aniqlaydi. Aniqlaganidan so'ng, demak, mahsulotimizni o'zidan-o'zi laboratoriyamizda ishlab chiqarmaydi. Birinchi klinik tadqiqotdan o'tadi. Va keyingina o'sha 5 yildan so'nggina mahsulotlarimiz chiqarishni boshlanadi. Saytni o'zida ko'rib turganingizdek, bizda 20 ko'proq patentlar bor, 23 ilmiy tadqiqotlar va ildiz hujayra ekstraktlari. Ilmiy tadqiqotlar bu olimlarimiz birinchi bor har bir ildiz hujayra ekstraktlarini, har bir ingredientni, patentlangan texnologiyalarni mikroskop orqali ko'rib chiqadi, demak, hujayralarni oladi. Ildiz hujayra ekstraktlar bizning hujayra yuzdagi hujayralarni olib, ildiz hujayra ekstraktlarini olib, bir-biriga solishtirganda qanaqa reaksiya, qanaqasiga yaxshilanyapti, qanaqa nima orqali yomon bo'lganligini bilib o'tganidan so'nggina shu har bir mahsulot qo'shimcha parvarish asosiy to'plamimiz ishlab chiqariladi. Va har bir to'plamni o'ziga biz 10 000 ko'p ingredientlar ishlatamiz. Shunda bular o'sha har bir ingredientni o'zi to'plamning va har bir mahsulotning samaraligini oshirib beradi va natijaga tezroq erishishga yordam beradi. Demak, asosiy to'plamlar va to'plamni hozir boshlab o'taman. Har bir to'plamni o'zida ko'rsatilgan foizlar bu qo'pol qilib gapirganda osmondan olinmagan. Birinchi bor bu klinik tadqiqotlardan o'tganidan so'ng, aytib o'tganimda ildiz hujayra ekstraktini yoki da patentlangan har bir texnologiyani o'zini bizning hujayramizga qo'yganidan so'ng, demak, qanday natijani ko'rishimiz mumkin? Va sizga savol beraman, lekin savol javob o'zingizga javobni o'zingizga ichingizda aytishingiz mumkin. Va qaysi yoshimizda bizda ko'pincha birinchi bor ajinlarimiz paydo bo'ladi? Demak, birinchi bizning ajinlarimiz deti 20, 21, 23. Bu endi yuz qanchalik tez keksayishiga, tezroq qarishiga qarabdi. Yuzni har bir tuzilishi har xil bo'ladi har bir odamni. Demak, 23-24 deydigan bo'lsak, shu yoshimizda birinchi ajinlar, noto'g'ri rang,
yorqinlik, tabiiy yorqinlik, quruq quriydigan teriga ega bo'lamiz. Birinchi bor. Demak, bu muammoni oldini olib berishga yordam beradigan Skinergize to'plamimiz. Skinergize to'plamining eng asosiy vazifasi bu namlab berish. Shaxsan men shu to'plamni ishlataman, chunki Oriflame'ga kelishdan oldin xuddi shu muammolar bo'lgan. Birinchi bor qurigan ter. Yetarlicha namlik bo'lmagan. Ertalab masalan vannaxonaga kirganingizda oynaga qaraganingizda yuvganingizdan keyin teriz yig'ilishi boshlaydi, achishi boshlaydi. Bu yetarli namlik yetmaslik, chunki bizning terimiz 60%dan suvdan iborat. O'zingiz suv ichmaydigan bo'lsangiz ham bu teringizni quritib yuboradi. Lekin parvarish qilmaydigan bo'lsangiz ham shu tashqi tomondan kiradigan namlik bo'lmasa, demak qurigan hol qurilgan natijani ko'rishingiz mumkin. Bu Skinergize to'plam sizga yordam beradi. Keyinchalik bizning endi paydo bo'ladigan ajinlarimizga qo'shimcha chuqurroq ajinlar paydo bo'ladi. Ko'z atrofidagi pastdagi kulgich ajinlar ham bo'ladi. Ko'rsangiz mayda-mayda ajinlar paydo bo'ladi. Demak, bu ekologen to'plami sizga yordam beradi. 49%gacha bu to'plamni o'zi sizning ajinlaringizni kamaytirib berishga yordam beradi. Chunki tripeptid texnologiyalar va past molekulyar gialuron kislotasi sizning teringizga chuqurroq o'zi gialuron kislota terni namlab beradi. Lekin past molekulyar mayda-mayda gialuron kislotasi shu past molekulyar gialuron kislotasi bo'lganligi uchun teringizga maksimal darajada chuqurroq kirib namlab beradi. Demak, misol qilib beraman. Terni oladigan bo'lsak, mana ter bo'ladigan bo'lsa, yetarlicha namlik bo'lmasa, ter yig'ilishi boshlaydi. Bu yig'ilishi. Ter yig'ilgandan so'ng, sekin-sekin ariqcha paydo bo'ladi. Demak, bu ajin. Yetarlicha namlik bo'lmasa, bu chuqur, vaqtincha umuman chuqur ajin bo'ladi. Uni keyin umuman yo'q qilolmaysiz. Shuning uchun muammo paydo bo'ladigan bo'lsa, shu zahoti oldini olish kerak. Keyin endi sal yosh bo'yicha sayohat qiladigan bo'lsak, shu mayda ajinlarga undan keyingina yuzingiz tushib ketishi bo'ladi. Yuzingizning teksturasi, demak, tarangligi pasayishi boshlaydi. Keyinchalik shu ajinlarga burningizni chetidagi bo'lgan ajinlar paydo bo'ladi. Labingizdagi chetdagi ajinlar paydo bo'ladi, demak, tushishi boshlaydi. Bu uchun bizga Ultimate Lift to'plami yordam beradi. Sizga qisqacha ma'lumot, demak, bu har doim esingizda qolishi kerak. Navech to'plami yoshiga umuman qaramaydi. Demak, keladigan mijozingiz, agar sizga "Men 40 yoshman, menga nimani tavsiya qilasiz?" degan bo'lsangiz, "Mana 40 yosh uchun Ultimate Lift oling, keting" demaysiz. Birinchi bor siz yuzning tuzilishiga qarashingiz kerak. Qanday muammo? Birinchi bor ulardan savol berasiz. Sizda qanaqa muammo? Qaysi muammo sizni bezada qilyapti deysiz. Undan keyin shunaqa deydigan bo'lsa, muammosiga qarab to'plamlarni tavsiya qilasiz. Demak, chiroyli yoshga o'tadigan bo'lsak, chiroyli yoshga o'tganimiz bu bizning menopauza degan yoshlar. Bu где-то 50 yoshlarga yaqinroq menopauza boshlanadi. Demak, Ultimate Liftda ishlatganimizdan keyin u muammolarga qo'shimcha mayda-mayda-mayda juda ham ko'p ajinlar paydo bo'ladi. Mayda-mayda uje pigment dog'lar paydo bo'lishi boshlaydi. Bu uchun bizga Time Restore to'plami. Keksaygan terga to'g'ri keladigan to'plam bu Time Restore bo'lib hisoblanadi. Va masalan sizga keladigan mijozingiz shu uje sal keksaygan, qarigan ter bo'ladigan bo'lsa, mayda ajinlarni, pigment dog'larni, ko'z atrofidagi qora doiralar qop qoraroq bo'ladigan bo'lsa, menga shu muammoni oldini olib berish kerak, muammoni hal qilib berish kerak deydigan bo'lsa, siz bitta Time Restore bilan muammosini yo'q qilib tashlamaysiz. Bo'lishi mumkin, sal kamaytirib berasiz. Pigment dog'lar ko'payib ketmaydi, ajinlar sal kamroq bo'ladi, lekin muammo umuman yo'q bo'lmaydi. Oldiroq aytib o'tganimdek, muammo ko'ringan, paydo bo'lganida 23 yoshmi, 24 yosh bo'ladi. Shu yoshdan boshlab parvarish qilish kerak. Keyingisi bu Brilliance to'plamimiz. Demak, Brilliance to'plam bu pigment dog'lar. Ko'pincha O'zbekistonda quyosh bizada faol, nima edi? Sentyabrmi, oktyabrmi, noyabrmi bo'ladimi? Faslga qaramasdan bizada quyosh har doim faol bo'ladi. Shunda ko'pincha ayollarimizda pigment dog'lar paydo bo'ladi. Men shu mahsulotdan murabbiy bo'lganimda
Бізі Самарқанға мысал қылып келтіреміз. Біз Самарқанға командировкаға барғанымыз. Құдды шындай навыш сессия өткізгенімізді білгеніміз Өзбекстандағы аяллар бриллианс топламыны жазды ішлетеді. Бу нотоғыры умуман мүмкін маз. Демек, язда хам емаз. Язда хам мүмкін маз. Демек, сентябр, октябрда хам мүмкін маз. Чүнкі, хазыр көріп тұрыпсіз, 33 градус халеге чей ыссық яз. Бізадан хале кеткені йо. Шүн үчін, немаге ішләтші мүмкін маз. Қарин, теріңгіз, аслыда, хардан мила яз пайтады, қуяш фал бұл тұргенді, миланин шықарады. Адди махсулатларын ішлетадыген босез, масалан, қуяштан хымай ақылыуч махсулатларын ішлетадыген босез, меланин тоғы чықарады. Бұнда біз загар оламыз. Бір тек кез меланин ішлеп чықар берады, демек тоғы загар оламыз. Масалан, сіз бриллианс топрамыны ішлеттіз, меланин ішлеп чықар ішіні. Демек бұ меланин боладыген босы, бриллианс топрамыны сәл кәмірок чықар берішке ярдан берадыген махсулат, топрам қысабланады. Демек бұны епады, топрамыны ішлетмей қойдыз. Үч ой түгеді, болды, қайыр дедіз, ішлетмадіз. Кетады, хымаясы кетады, кен меланин хымаясы қоп кеткенден кен нема болатканын түшінмастан, қарқы жойгі шу қарбір меланинні чықарышы башлагенда, юзіңізді пигмент дағылар бойлады. Шуны чун, тавсия қыладыганымыз, бриллиансны күс пайтыда, құяш ұмыман болмагенде ішлетасыз, яз пайтыда есі пигмент дағылардан ташқары башқа мамалар болшы мүмкін. Там ажилдар, құрып кетшілер, екеді юзіңгізді түшіп кетш, таранғылығы кәмайшы мүмкін, эластиклігі кәмайшы мүмкін, башқа топламын ішлетасыз, лекен SPF 50 навычтан болген. Кейінесі ұжы бриллиант топламын құспайтыды ішлетасыз. Кейінгі топламымыз бұл skin relief, демек skin reliefні ахамет бергенім Өзбекстанды жүді қам көп қамасы яқшы көрады. Чүнкі бұл көпінші айоларымызда юзлары сал тәсірчен рау болады. Крем сұрсы қызарышы башлайды, қана қадыр ярығыланышлар, майда-майда ярығыланышлар чықшы башлайды. Шүн үчін бұл топлам сіз үчін. Чүнкі пенкасын өзіні оладыген болса, бұл үмшоғы бұлыттай пенка, демек югенізді қам теріңізді құрытып юбармайды. Шүн үчін тәсірчен терлі айоларымыз болса, бізді тавсиямыз skin relief топламыны ішлетшіңіз керек. Демек, асоси момоны кәмәйтірішіні башладик, кәмәйтірді дейлік. Лекен, асоси момоны кәмәйтірдік. Лекен, бізді әджиндардан ташқары, демек, асоси топламыны нәтижасы деті 3 ойда болады. Учай торой, топлям тугамагунчы, деті учай торойды зо нәтижеге ерішаз. Лекен сіз тезірақ нәтижеге ерішмақчысыз. Тезірақ мауыма кәмірақ болешін. Тезірақ ярқын, қардам, намланген терге еге болмақчысыз. Ба, яна бір бар, осынлікші 4-та қадам, әрталап 2 дәкіка, кеч құрын 2 дәкіка, ба 4-та қадам. Сізге мысал, Японияның өзіде тәклиф қылынадыген қадамлар бұ 15-та қадам. 15-та қадамды сіз құдышына қанаты жеге ерішасыз. Бізі де 15-та қадамды деді 10 минут кетші мүмкін. Әрталап 10 минут көпінші айоларымызды әрталап 10 минут болмайды. Чүнкі мактаб бар, болаларды мактабке, завтрик дайылаш керек, өкеді ұқылап қойген жаймыз бар, ұқылап қойладыген бұл сіз тез-тез кейініп үшке кетші керек. Шүн үшін деді 10-15 минут бізге етмейді. Лекен есі? Бізді тәкліп қылыген, тавсия қылыңыген топлам, әтігі 2 дәкіка ерталап, 2 дәкіка кеч құрын, бұл сіз үшін керек боладыген нәтиже. Хоп, айтып өткенімдей, асоси мауманы сәл кәмайтырдік, ептік, қымай қылдік дейдіген болдік. Үш ойының ішіде біз зор нәтиже керіштік. Бір ойдан кейін, даже бір мәтті ішләткенден кейін нәтижені көрас. Екен қар дайым, тоқтатмастан, ерталап кеч құрын, ерталап кеч құрын, сіз ішләтәдіген болсайыз, сіз тезірақ ерішіз. Әгер де қошымча парварышларыны қошадыген болсайыз, нәтижесіні ұнданам тезірақы ерішіз. Бүгінге қошымча парварыш бойынша мақсулатларымыз бұл намлар беріш үшін, пилинглер, азықландырыш, қымайын қылыш, тазалаш ва яғылы юзлар, екеді мамалы юзлар боладымы, ва просютиклз. Бірінші башлай деген мақсулатымыз бұл эссенция. Аха, бұл менің ең севімлі мақсулатым. Чүнкі еталінші намлік скинерджайсын ішлеттім, айтып өткенімді скинерджайсын ішлеттіман, топламдан қан намлік бар. Лекен, білесі ма, намлік керек
kerakmas bo'lgan kategoriyaga mahsulotlar, bu o'sha mahsulotlar kirmaydi. Demak, namlangan yuz har doim bizga yaxshiroq, ajinlar kamroq. Qanchalik qurigan bo'lsa, shunchalik tezroq ajinlar paydo bo'ladi. Bu essenzaning eng asosiy vazifasi sizga qo'shimcha namlikni beradi. Buni qanday qilib siz ishlatishingiz kerak? Masalan, ochdingiz, birinchi qadam gel tonik bilan yuzingizni yuvdingiz, essenzani deta 3-4-5 tomchini qo'lingizga tomchiganingizdan so'ng, qo'lingiz bo'yicha surtib, qo'lingizga surtib, yuzingizga asta-asta urilgan holda surtib o'tasiz. Buni surtish kerak emas, demak, bu juda ham yengil, yumshoqqina tekstura bo'lganligi uchun teringizga chuqurroq kiradi. Keyingi mahsulotimiz bu peeling. Menimcha, agar orangizda navbatchi sessiya o'tkazgan bo'lsangiz, ko'pincha sessiyalarni peeling orqali o'tkazadi. Peelingning eng asosiy vazifasi bu o'lib qolgan hujayralardan yuzingizni tozalab beradi. Peeling qilib beradi. Demak, keyingisi esa yangilanishiga, namlashiga yordam beradi. Va hujayralar, bilasiz, 28 kunda har doim yangilanadi. Peeling orqali esa, peeling bo'lmaydigan bo'lsa, terimizdagi hujayralar sekin yangilanadi. Chunki ustida qurib qolgan terimiz bor. U keyinchalik yangilanishiga yo'l bermaydi. Tozalash uchun yuzingiz, masalan, oynaga qaraydigan bo'lsangiz, yuzingizdagi qurib qolgan, o'lib qolgan teri ko'rmaysiz. Lekin esa u kichkina sloyda, demak, ingichka niqobda yotib, keyinchalik yangilanishga bermaydi. Bizga yordam beradigan bu peeling. Peelingni siz qachon ishlatasiz? Birinchi qadam gel tonik, keyin yuzingizga ingichka emas, qalin emas, o'rtancha sloyda surtasiz, uni qurib qolishini kutishingiz kerak. Qurigandan so'ng yuzingiz yuvib tashlasangiz, natijasini birinchi marta ko'rganingizdan keyin juda ham yumshoqqina, bilasizmi, yosh endi tug'ilgan chaqalog'i qo'llari, badani yumshoq bo'ladi-ku, xuddi shunday yumshoqqina terga, silliqqina terga erishasiz. Keyingisi bu gidrofil yog. Bu juda ham ajoyib va sehrli mahsulot. Chunki ko'pincha ayollarimiz makiyaj qiladi. Har doim nima qilmasa ham o'zini xursand qilish uchun ham, unda bo'lsa ham makiyaj qiladi. Bir xillarda deyotgandan keyin makiyaj qilmaydi. Ko'pincha mahsulotlarimiz tush, qoshlar uchun tushlar, pomadamiz suvga chidamli. Gel tonik bu vazifani bajara olmaydi, uni kuchaytirmaydi. Gel tonik sizning hujayralaringizni ichini tozalab beradi va keyingi qadamlarga yuzingizni tayyorlab beradi. Siz esa makiyajingizni yechishingiz uchun, makiyajni yuvib tashlashingiz uchun yordam beradigan bu gidrofil moyi. Ishlatgan bo'lishingiz mumkin, demak, yuzingizni qo'lingizga siqib olganingizda suv bilan aralashtirsangiz, bu yengilgina sutday aylanib, yuzingizni yuvganingizda 100%ga yuzingizni makiyajdan tozalab beradi va yuzingiz yumshoq bo'ladi. Bu gidrofil yog'i, siz o'ylashingiz mumkin, mening yuzim yog'li. Bu yuzim yog'li, lekin gidrofil yog'ini ishlatadigan bo'lsam, baribir yuzim yanada yog'liroq bo'lib qoladi. Lekin bu unaqa emas, bu mif. Bu siz uchun mif, chunki bu yog'li qoplama qoldirmaydi yuzingizda. Yuvib tashlaysiz, demak, yumshoqqina sutga aylanib, yuzingizni tozalab tashlaydi. Va qanday qilib buni ishlatasiz? Buni ishlatadiganingiz bu birinchi gidrofil yog'i, keyin birinchi qadam gel tonik. Xohlasangiz gel tonik siz ham ishlatishingiz mumkin. Birinchi gidrofil yog'i ko'z atrofi uchun krem, zardob tungi krem. Buni farqi yo'q. Agarda gel tonik bilan do'stlashib birga ishlatadigan bo'lsangiz, bu yuzingiz menimcha toza yuzlardan eng tozasi bo'ladi. Shuning uchun bu qo'shimcha parvarishni ham hech qachon bu qo'shimcha parvarishdan o'tib ketmasdan barchaga tavsiya qilaman, ishlatib ko'ring. Keyingisi bu SPF 50. Bu bizning nima bo'ladi? Bu hammaga kerak bo'ladigan mahsulot. Особенно bizning O'zbekistonimizda. Qachon qaramasak quyosh faol, qachon qaramasak yuzimiz kuyib ketadi, yuzimizda pigment dog'lar bo'ladi. Yuzni oqartirish uchun mahsulotlarni ishlatmasak hamgina, baribirga ham pigment dog'lar paydo bo'ladi. Shuning uchun biz har doim bu SPF dan har doim ishlatishingiz kerak, chunki yozda UVA nurlar bor.
qishda, uzr, qishda UVA nurlar bu eng yomon nurlar. Chunki quyoshda biz quyoshga chidashimiz mumkin bo'ladi, lekin qishda sovuq bo'lgani bilan, lekin bu teringizga shunaqa yomonlik olib keladi, ko'zingizni yetarlicha katta ochmaysiz qishda ahamiyat bergan bo'lsangiz. Bu eng yomon UVA nurlar. UVA nurlar teringizga tushadigan bo'lsa, ko'pincha bu kasallik. Eng katta va eng yomon kasallik bu rak kasalligiga olib kelishi mumkin. Shuning uchun teringizni qaysi fasl bo'lmasa ham har doim himoya qilishga tavsiya qilar edik. Bu kremning teksturasi juda ham yengilgina, oz miqdorini yuzingizga surtsangiz ham qo'shimcha teringizni oqartirib beradi. Kim ishlatgan bo'lsa biladi. Demak, surtganingizdan so'ng kanal asosidan oldin surtishingiz ham mumkin. Demak, qo'shimcha oqartirib beradi va keyinchalik uchun keyingi mahsulotlarni ishlatishingiz mumkin bo'ladi va qo'shimcha sizga asosiy to'plamingizdan, qo'shimcha parvarishingizdan ham namlik beradi. Keyingisi bu bizning oltin baliqchalarimiz. Oltin baliq nimaga bu? O'zi ko'rinishi ham oltin baliq. Oltin baliqdek sehrli bo'lib bizning har bir ehtiyojlarimizni bajarib beradi, amalga oshirib beradi. Shuning uchun birinchi bor nutri 6 bu 6 ta yog'. Nima uchun? Bu teringizni namlik bilan namlikni oshirtirib beradi, teringizni teksturasini to'g'irlab beradi. Eng muhimi bu teringizni tarangligini oshirib beradi. Chunki ichida bo'lgan mahsulotlar namlik sizga teringizga namlik bergani bilan teringizda namlik oladigan bo'lsa, teringiz tarangroq bo'ladi. Bu asosiy vazifasi. Keyingisi bu kapsulalar bilan siz massaj qilishingiz mumkin. Massaj qilsangiz qo'shimcha lifting qanday qilib qilasiz? Buni kapsulani olasiz, tepasi qopqoqchasini o'sha dumchasini, baliqdan dumini olib tashlaysiz, yuzingizga surtganingizdan so'ng, demak, massaj orqali qo'lingizni xuddi shunday ushlagan holda yuzingizni tepasida mana suyagi bor, ko'zingizni pastida suyagi bor. Demak, yuzingizni massaj orqali tepaga ko'tarasiz. Va pastingizdagi suyak tarafini xuddi shunday tepaga ko'tarib, yuzingiz qizarmaguncha massaj qilasiz. Burningizni esa, ko'pincha yoshimiz sal kattaroq bo'lgani sari, burun ayollarimizda burunlari sal kattaroq bo'ladi. Shuning uchun plastik operatsiya qilmasdan, xirurgga murojaat qilmasdan, hozirgi vaqtimizda massaj qilishni boshlaydigan bo'lsak, tabiiy orqali biz burnimizning ko'rinishini kichkinaroq, uzunroq qilishimiz mumkin. Demak, qo'lingizni ikkita barmog'ingizni olib, burningizga shu yoqni surtganingizda hammasini tepaga ko'tarasiz. Demak, massaj qilib, burningizni tepaga peshonangizgacha ko'tarasiz. Ko'targaningizdan keyin peshonada ham ajinlar bo'ladi. Ko'pincha qoshimizni tepaga ko'tarsak, ajinlar o'sha ancha vaqt davomida ajinlar paydo bo'lib, siz bizlar bilan har doim yuradi. Men ketdim deb ketib qolmaydi. Shuning uchun tepadagi ajinlar bo'lmasligi uchun ham xuddi shunday masal. Demak, yokida siz qo'lingizni tepaga ko'tarasiz, yokida shu qo'lingizni xuddi shunday o'shagan holda xuddi shunday massaj qilib tepaga ko'tarasiz. Demak, biz nafaqat asosiy to'plam bilan, nafaqat qo'shimcha parvarish bilan, balki massaj orqali ham terimizdagi ajinlarni kamaytirishni va lifting natijasiga erishishimiz mumkin. Buni qachon ishlatasiz? Birinchi qadam Novage gel tonik, ko'z atrofi uchun krem, zardob. Zardobdan keyin bu oltin baliqchalar, keyin esa tungi krem. Buni faqat kechqurun ishlatasiz, chunki kechqurun terimiz dam oladi, yangilanadi. Yangilangan vaqtida buning natijasi tezroq bo'ladi. Shunda xuddi shunday ishlatasiz va eng muhimi qadamlarni ishlatishingiz kerak. Asosiy qo'shimcha parvarish to'plamlar asosiy to'plamsiz ishlamaydi. Yuzingiz yetarlicha namlanmagan bo'lsa, ko'z atrofi uchun krem bo'lmasa, zardob bo'lmasa, bularning natijasi, demak, teringizga chuqurroq kirmaydi. Keyingisi bu tungi niqob. Bu ham bizga yordam beradigan niqob hisoblanadi, chunki yana bir bor o'zbek ayollarimizni misol qilaman, nafaqat o'zbek, demak, bu yerda yashaydigan O'zbekistonda yashaydigan ko'pincha nima bizda birinchi bor? Ertalab kechqurun nonushta, kechqurun ujin, bolalarimizga qarashimiz kerak, posuda yuvish kerak, keyin joylarni solish kerak bo'ladi. Yetarlicha 7-8 soat uxlamaymiz, o'zimizga vaqtimiz ham yetmay qoladi. Ertalab tursak, nima natija ko'ramiz?
qirra ter, dam olmagan, ko'z atrofidagi qora doiralar, ertalab turib onaga qaraganingizda o'zingizga yoqmasligingiz ham mumkin. Shuning uchun bunaqa natija bo'lmasligini xohlasangiz, har doim namlangan ter, har doim dam olgan terni terga ega bo'lishni xohlasangiz, bu navoishdan bo'lgan tungi niqob. Buning ichiga kiradigan ikkita yog, inkayichi va kupasu, demak, va gialuron kislota. Aytib o'tganimdek, gialuron kislota bu namlik teringizga chuqurroq kirib, maksimal darajada namlik beradi. Ikkita yog esa to'siqday turib, ichidagi bo'lgan namlikni tashqariga chiqarib yubormaydi. Shunda, qarang, tungi kremni o'zida bu vitaminlar mavjud. Demak, tungi kremni o'zida vitamin bu sizning yangilanishingiz, vitamin yangilanishga yordam beradi. Bu esa tungi niqob esa bu bu namlik bilan kurashadi. Ya'ni u yangilanishga yordam beradigan bo'lsa, bu namlik bilan kurashishga yordam beradi. Uxlaganingizda ham, demak, siz o'zingiz uxlaysiz, lekin bu ichidagi kiradigan yog'lar va gialuron kislota o'zini vazifasini bajaradi. Qanday qilib buni ishlatasiz? Gel tonik, ko'z atrofi uchun krem, zardob, tungi krem, esingizda qolsin, tungi krem, kechqurun va Novage maska, tungi maskasi. Buni yuvib tashlamaysiz, surganingizdan so'ng uxlayverasiz. Va kichkina sizga ma'lumot, iltimos, bu ma'lumotni esingizda qolsin. Qanday qilib to'g'ri har bir kremni, nima qaysi krem bo'lmasa ham qanday qilib to'g'ri surtish. Masalan, yuzingizda surtib oldingiz, burningizdan, burningiz nima bu boshlash joyi bor. Burningizdan kremni tepaga ko'tarasiz. Bu labizi chetidan hammasini tepaga ko'tarasiz. Demak, kremni zardobni surtangiz ham hammasini tepaga ko'tarasiz. Peshanangizdan ham hammasini o'rtaga olib kelasiz. Demak, bu joyingizga. Burningizdan xuddi shunaqa, xuddi shunday surtganingizda hammasini tepaga ko'tarasiz. Bu nima uchun? Qo'shimcha lifting, qo'shimcha taranging, qo'shimcha kamroq ajinlar. Agarda masalan siz bir tarafini surtadigan bo'lsangiz, bir tarafingiz tarang bo'lib tepaga ko'tarilib, bu tarafingizga surtmagan bo'lsangiz, pastga tushishi boshlaydi. Demak, asimetriya bo'lib, bir taraf ko'tarilgan, bir taraf tushib ketgan bo'ladi. Shuning uchun bu ma'lumot ham esingizda qolsin. Demak, asosiy to'plam qo'shimcha parvarishlarni haqida gapirdik. Namlik uchun, tozalash uchun, yangilash uchun va massaj uchun kerak bo'ladigan mahsulotlarni sizga ma'lumotlarni aytdim. Keyingisi esa muammoli terlarga o'tamiz. Muammoli terlarga 3 ta mahsulotimiz mavjud. Muammo bu nima? Ugrilar, yarig'lanishlar, prishchiklar chiqadi. Bu uchun tavsiya qilinadigan 3 ta mahsulot. Bu ham esingizda qolsin, chunki qarang, balog'at yetmagan yosh, balog'at yoshiga yetmagan bizning yosh bolalarimiz bor, qiz va bolalarimiz. Ularda ko'pincha ugrilar yoshiga qarab chiqadi. Demak, 18-16 yoshda balog'at yoshini o'tayotganida shunda ugrilar chiqishi boshlaydi. Bizda esa nima? Demak, bizda 20-25 deb undan yuqori yoshlarga chiqadigan bo'lsak, ichimizda qaysi tur kasallik bo'lgani bilan kasallik bo'lib tashqi tomonga yallig'lanishlar chiqishi boshlaydi. Shuning uchun bizga eng asosiy ahamiyatimiz shu mahsulotlarga ham ahamiyat berishimiz kerak. Birinchisi bu material shigel. Material shigelning eng asosiy vazifasi yuzdagi bo'lgan yog'lanishlarni matovi effekt qilib beradi. Demak, yaltirashlar, yog'lanishlar bo'ladi. Yuzingizni masalan qo'lingiz bilan o'tkazadigan bo'lsangiz, qo'lda yaltiroq yog'lar qolib ketadi. Shunaqa bo'lmasligi uchun sizga tavsiya qilinadigan bu material shigel. Demak, sebum nazorat, texnologiya, mikrosponj degan vitamin B o'sha 3-tasi, demak, 3 ta ingredientni o'zi teringizdagi bo'lgan yog'ni o'ziga singib olib, kamaytirib va matovi effektini ko'rsatib beradi. Keyin esa demak, salitsilova kislota ham mavjud. Nafaqat bu yog'likni kamaytirib beradi, balki bu terdagi bo'lgan yaralanishlar. Salitsilova kislota ko'pincha ugrilar, ugridan qolgan qizarishlar, yaralanishlarni kamaytirib berishga yordam beradi. Demak, ikkitasi bir, lekin natijasi bor bo'lgan mahsulot. Qanday qilib buni ishlatasiz? Teringizni yuvdingiz, gel tonik. Keyin shu gel 2-4 tomchi yuzingizga surtasiz. Surtib bo'lganingizdan so'ng ko'z atrofiga surtmang. Keyin ko'z atrofi uchun krem, zardob, tungi yoki kundi niqob. Endi qanchalik yuzingiz yog'langan bo'lsa, shunchalik ko'p ishlatasiz.
va kichkinagina sir, siz makiyaj qilganingizdan so'ng ham bu gelni ishlatishingiz mumkin. Demakki, makiyajdan keyin ko'pincha tonal asosdan keyin yuz pudra sursak ham yuz yaltirashni boshlaydi. Yaltiramasligi uchun shu gel tonikni ham ishlatishingiz mumkin. Demak, yuzdagi bo'lgan tonal asosini yuvib surtib tashlamaydi. Demak, keyingisi emulsiya. Emulsiya ham bu yuzda juda ham ko'p yaroqlanishlar, juda ham ko'p uglilar bo'lgan ayollarimiz, ayol va erkaklarimiz uchun to'g'ri keladi. Masalan, ko'pinchasida qaysidir ugli chiqadigan bo'lsa, biz nima qilamiz? Mayli, bitta siqaman o'tib ketadi-ku deymiz. Shaxsan o'zimda xuddi shunaqa. Unaqa narsa yo'q deb aytolmayman. Shaxsan o'zimda shunaqa, demak, bitta chiqadigan bo'lsa, mayli o'tib ketadi-ku demak. Bitta uglini siqdingiz, siqqaningizdan keyin yuzingiz, qo'lingizda shu bakteriyalar qolib ketganida bilmasdan turib boshqa joyga ushlayverasiz. Ushaganingizdan keyin shu joyda xuddi shu ugli paydo bo'ladi. Demak, buni siqdingiz i bo'ldi. Uglilar paydo bo'lishi boshlaydi. Agarda siz yarg'lanishlarni, uglilarni ko'radigan bo'lsangiz, qo'lingiz bilan umuman tegishmang, chunki qo'lingizda qancha ko'p yusangiz ham baribir ham bakteriyalar qoladi. Bakteriya shu ochilgan, demak, bu ochilgan rana deb hisoblanadi, ismi chiqib ketdi, o'zbekchada qanaqa nomlanishi. Demak, ochilgan bo'lgandan keyin ichiga bakteriyalar kirib, rivojlanishi, yashashi va o'sishi boshlaydi. Shundan keyingina ko'pincha yarg'lanishlar, qizarishlar paydo bo'ladi. Bu mahsulotimiz aynan shu uchun ko'rsatilgan. Qizarishlardan qolgan, uglilardan qolgan qizarishlar, yaroqlanishlarni yuzingizdan kamaytirib berishga yordam beradi. Mana tamanu yog'i, Azia centellasi va salisilova kislota bu uchtasi teringizni muammosiz qilib berishga yordam beradi. Demak, ahamiyat bergan bo'lishingiz mumkin, hammasida salitsilova kislotasi mavjud. Bu xuddi shu dog'lardan, uglidan qolgan dog'lar bilan kurashishga yordam beradi. Va bemalol, demak, aytishim mumkin, bu bir oydan keyin oppoq qizarishlarsiz yuzga erishadi. Chunki bizda bitta xodimimiz bor. Birinchi bor qizda yuzimda qizarishlar bor, uglilar bor. Kosmetologga boradi, tozalaydi. Keyin o'zimiz tomon tavsiya qilganimiz emulsiyani ishlatib ko'rgin. Natijasi bo'ladi. Bir marta ishlatib ko'r deb tavsiya qilganimizdan keyin shaxsan o'zim 2 haftadan keyin natijasini ko'rdim. Shuning uchun o'zim tomonidan sizga bemalol shu emulsiyani tavsiya qila olaman. Qanday qilib ishlatasiz? Xuddi shunday. Terizni tozaladingiz, emulsiya ko'zatrof uchun krem, zardob va kunki yoki kunlik krem. Endi bu yuzingizdagi muammosiga qarab, ko'proq bo'lsa, ertalab kechqurun ishlatishingiz mumkin bo'ladi. Keyingisi bu yaroqlanishlar bo'yicha nuqtali gel. 24 soat ichida natijaga erishishingiz mumkin. Masalan, tadbiringiz bor, o'tirishingiz bor, to'yga borishingiz kerak, yoqmaydigan bitta maydagina ugli chiqib qoldi. Yuzingiz chiroyli, baribir ham qatga bormasangiz ham bu bo'ladi. Bittagina ugli chiqib qoladi. Lekin buni qanday qilib yo'q qilasiz? Qadigan bo'lsangiz, qizarib qoladi. Emulsiya ishlatsangiz, bu butun yuzga ishlatasiz. Lekin siz masalan, boradigan joyingiz bor, lekin esa bu boradigan joyingiz bor, lekin muammo bor. Tavsiya qilinadigan bu gel. Nuqtali gel. Demak, muammoni ko'rdingiz, oz miqdorini siqib olib, shu muammoni o'ziga surtasiz. 24 soatda shu yaroqlanishni kamaytirib beradi va yaroqlanishni tashqariga chiqish ugrigacha yetib borishga yo'l qo'ymaydi. Xuddi shunday salitsilova kislota, demak, hammasida bu yaroqlanishlar ugrilardan kurashishga yordam beradi. Qanday qilib ishlatasiz? Bu xuddi shunday gel tonik, ko'zatrof uchun krem, zardob, shu gel, keyin esa tungi yoki kunlik niqob. Tungi yoki kunlik krem. Xo'sh. Muammoli yuzlarni haqida ham gapirib o'tdik, bulardan ham o'tdik. Endi legendarniy Prosuticals lineykaga o'tamiz. Bu Prosuticals lineykasi, bilasizmi, bu kosmetologga borganingizda xuddi shunday natijaga erishasiz. Ko'pincha ichiga kiradigan kislotalarni, ichiga kiradigan har bir ingredientlarni kosmetolog o'zlarini shu preparatlarda ishlatadi. Biz esa inyeksiya qilmasdan, ukollarga murojaat qilmasdan, o'zimizga ukol qilmasdan oddigina qo'shimcha parvarishlar bilan o'zimizni kompaniyamiz mahsulotlari bilan
Xuddi shu kosmetolog effektiga erishishimiz mumkin. Buni haqida ham o'ylab ko'ring, chunki ko'pincha nima, kosmetologga borsangiz, ukol qiladigan bo'lsa, og'rishi boshlaydi, u qiladi, bu qiladi, lekin garantiyasi yo'q. Demak, 100% hammasi yaxshi bo'ladi, 100% yoki allergiya bo'lmaydi degan garantiyasi bo'lmaydi ular tomonidan. Va prosyotika ustoplan bu tungi niqob, niacinamid, biotiloz, tsellulozadan bo'lgan tungi niqob, bu bizning ampulalarimiz, vitamin C, retinol va axakislotalar. Shu 5 ta mahsulot, demak 5 ta mahsulot, lekin kosmetologga borib kelganda natijaga erishasiz. Birinchisi bu retinol. Demak, retinolning eng asosiy vazifasi bu yuzimizdagi ajinlarni kamaytirib berishga yordam beradi. Va yuzingiz yumush shu chi haftadan keyin yuzingiz yumshoq bo'lishni boshlaydi. Shunda qurib ketishdan ham, ajinlar paydo bo'lishdan ham oldini oladi. Demak, retinol birinchi bor terimizdagi bo'lgan kollagenni ishlab chiqarishiga yordam beradi. Kollagen bizning terimizning ichidagi bo'lgan kollagen bizning terimizda ajinlar paydo bo'lmasligiga u shu qudush vazifa, demak, kollagenning vazifasi terimizda ajinlar paydo bo'lmasligi. Eng asosiy vazifa. Bir xillarda kollagen yetarlicha tez-tez chiqmasa, ajinlar paydo bo'ladi. Retinol esa shu kollagenni tezroq ishlashiga yordam beradi. Demak, bu bizning retinolimiz inkapsulirovan deganda, bu kapsulaga qilingan. Demak, retinol yuzingizda yotganidan keyin tashqi tomondan ingichka niqobda yotib, ingichka niqobda yotgandan keyin tashqi tomondan bo'lgan ta'sirli ko'pincha ajinlar nima bilan paydo bo'ladi? Bu noto'g'ri ovqat yeyishimiz, ko'pincha quyoshdan terimiz qurishi boshlaydi, undan keyin ajinlar paydo bo'ladi. Demak, ingichka niqobda yotib, tashqi tomondan bo'lgan ta'sirliklarni teringizga, tashqi tomondan bo'lgan quyosh atrof muhit ta'sir beradigan bo'lsa, teringizning ichiga kirishiga yo'l qo'ymaydi. Demak, qanday qilib buni ishlatishingiz kerak bo'ladi. Va birinchi aytib o'tganim, prosyutikol to'plamini ishlatganingizdan keyin har doim SPF 50 ni ishlating. Chunki prosyutikol to'plami qaysi retinol axakislotalar, niqob nima bo'lsa ham pigment dog'lar bilan kurashishga yordam beradi. Demak, melaninga himoyada yotib uni ko'proq chiqarib olmaslikka yordam beradi. Buni shu retinolni siz har doim kechqurun ishlatishingiz kerak. Chunki, masalan, retinol melanin kamroq ishlab chiqarishga to'siq qo'yganidan keyin quyoshga chiqadigan bo'lsangiz, u melanin o'zi quyoshga chiqishni boshlaydi. Demak, bu bo'lgan himoya melaninni o'ziga yordam bermaydi va u pigment dog'larni chiqarishni boshlaydi. Shuning uchun biz keyingi kuniga quyoshdan himoya qiluvchi SPF 50 ni ishlatishni tavsiya qilamiz. Birinchi qadam retinol, ko'z atrofi uchun krem, zardob, tungi niqob. Esingizda qolsin, faqat kechqurun ishlatasiz. Keyingisi bu axakislotalar, 6% axakislotalar, piling, zardob. Bu ham buni birinchi bor ishlatganimda birinchida siz yuzingizni yuvganingizdan keyin bu pilingni ishlatsangiz achishni boshlaydi. Achishi chunki yuzingizda o'lib qolgan hujayralar bo'ladi. Ular yuzingizda to'siqda yotganidan keyin bir joyi ochilgan, bir joyi yopilgan, demak, bir tarafdan yangilangan ter bor. Bir tarafdan o'lib qolgan hujayralar bo'lsa, yangilanishiga yo'l qo'ymaydi-ku. Bir tarafdan o'lib qolgan hujayralar bor. Shuning uchun teringiz nima bo'layotganini tushunib qolib, teringiz achishni boshlaydi. Bunga ahamiyat bermang, bu reaksiya, demak, yangi mahsulotga reaksiya bo'ladi va eng asosiy vazifasi teringizning teksturasini yaxshilab beradi. Tekis qilib beradi, o'lib qolgan hujayralardan piling qilib beradi va eng muhimi, ko'pinchamizda poralar kattaroq bo'lib, tana asosini suramiz, qaysidir kremlarni suramiz, ichiga yig'ilib, yopilib qoladi, tozalanmaydi. Lekin bu pilingni eng asosiy vazifasi, demak, poralarimizni kichkina qilib berib, tozalab beradi. Demak, alfa gidrokislotalar bu tabiiy bizning
hujayralarimiz yangilanishiga yo'l qo'yadi. Ko'pincha bizda qanaqa muammo, fotoqarishlar, bu noto'g'ri teksturalar paydo bo'ladi. Demak, bu xuddi shu muammolarga to'g'ri keladi. Axakislotalar esa yuzingizdagi bo'lgan qurib ketgan, o'lib qolgan hujayralarni tozalab berib, keyingi hujayralarni yangilashiga yo'l qo'yadi. Keyingisi esa siz erishadigan natijangiz bu kamroq ajinlar, tekstura to'g'ri, poralarning kamaytirishi va pigment dog'lar kamroq bo'lishi. Demak, buni ham nima uchun kerakligini tushungan bo'lishingiz mumkin. Ichonchim qomil tushundingiz. Qanday qilib buni ishlatasiz? Buni siz birinchi gel tonik shu axakislotalar 1-2 tomchi yuzingizga surtib, hech qachon ko'z atrofi uchun hech qaysi qo'shimcha parvarishni surmang, chunki ko'z atrofimizda terimiz juda ham ingichka, u uchun aynan ko'z atrofi uchun krem bor. Uni faqat ko'z atrofi uchun krem ishlatasiz. Qolganlarini faqat ko'z atrofiga surtmasligingiz kerak. 1-2 tomchi yuzingizga kechqurun faqat surtingiz. Ko'z atrofi uchun krem, zardob tungi krem. Demak, bu axakislotalarni o'zingizni asosiy parvarishingizga sekin-sekin kiritishingiz kerak. Chunki agar sizning teringiz ta'sirchan va quruq bo'ladigan bo'lsa, sal achishlar bo'lishi mumkin. Yuzimda bo'lgandek achishlar. Shuning uchun sekin-sekin ishlatasiz va buni 4-6 haftada ishlatishingiz kerak. Masalan, siz axakislotalarni tanladingiz prosyutikus to'plamidan, boshqa prosyutikus to'plamidagi mahsulotlarni siz ishlatmaysiz. Buni tugatmagunicha boshqa mahsulotlarni qo'shmang, chunki bu asosiy vazifani bajarib kelyapti, lekin qo'shimcha yordam keladigan bo'lsa, nimaga keldingman, o'zim asosiy vazifamni bajarmayapman-ku deb, bu reaksiya bo'lishi mumkin. Keyingisi bu sivritka, C vitamin bilan bo'lgan zardob. Bu pigmentatsiya. Har xil pigmentatsiya, mayda, katta, yuzingizda mayda-mayda pigmentatsiya paydo bo'ladigan bo'lsa, bu oqartiruvchi mahsulot. Faqat oqartirib beradi vitamin C-ni o'zi. Demak, qanday qilib buni ishlatishingiz kerak? Tepasida krishichkani bossangiz, o'zi aslida parashokli vitamin C bor. Suv bilan aralashtirganda u gelga aylanib, yuzingizga surtganingizda dog'lardan, pigment dog'lardan oqartirishga yordam beradi. Buni ham tavsiya qiladiganimiz faqat noyabr oyida quyosh sal faol bo'lganda. Masalan, sentyabr oyida quyosh bo'lsa ham ishlatgan bo'lsangiz, keyingi kuniga SPF 50 ishlating, albatta. Chunki bundan ham ko'proq pigment dog'lar paydo bo'lishi mumkin. Demak, vitamin C bu melaninni ishlab chiqarishiga yo'l qo'ymaydi. Demak, himoyada yotib uni chiqarib yubormaydi va ichidagi bo'lgan gel esa vitamin C'ni teringizga tezroq chuqurroq kirishiga yo'l qo'yadi, yordam beradi. Qanday qilib buni ishlatasiz? Xuddi shunday, faqat kechqurun, demak, birinchi qadam vitamin C, keyingi qadamlarni va 4 hafta, demak, bittasi o'zi bitta haftaga yetadi, bitta ampulani va 4tasi 4 haftaga. Demak, bu yerda instruktsiyasi yozilgan, 3-4 tomchi, demak, qo'lingizga 3-4 tomchi chiqarganingizdan keyin qo'lingizga surtasiz va asta-asta urilgan holda yuzingizga surtib otasiz. Ko'z atrof uchun hech qachon surtmang. Keyingisi bu ampulalarimiz. Bu sivritka, peptidlar bilan bo'lgan sivritka. Hozir efirimizda bolalar, erkaklarimiz ham bor. Lekin siz esingizda qolishi uchun bitta misol beraman. Bilmayman, bu to'g'ri misolmi yoki yo'qmi? Biz tor kiyimlar kiyishimiz mumkin. Ayollarimiz tor kiyimlar kiyadigan bo'lsa, daj erkaklar ham tor kiyim kiyib va kerakli tanangizdagi bo'lgan kerakli joyini torroq qilishga yordam beradi. Demak, ko'pincha shunaqa kiyim kiyamiz, erkaklarda ham bo'lishi mumkin. Shuning uchun buning vazifasi ham xuddi shunaqa. Teringizni maksimal darajada tor qilib beradi. Tar rangligini oshirib beradi. Demak, qo'lingizni oddiy qo'lingizni oladigan bo'lsangiz, teringizni tepaga ko'taradigan bo'lsangiz, bu shunaqa natija. Bu tonusni, demak, yuzingiz tushib ketadigan bo'lsa, teksturasini tarang qilib beradi, hammasini tepaga ko'tarib, ajinlarni kamaytirib berishga yordam beradi. Demak, qanday qilib buni ishlatasiz? Demak, nima uchunligini bildingiz, qanday natija? Bu oddiy misol, esingizda qoladigan misolni sizga aytib o'tdim, chunki buni qilsangiz teriz to'g'ri bo'ladi, lifting effekti, tarangligini deydigan bo'lsangiz, balki esingizda qolmaydigan bo'lsa, unda
подтягивать ключи киемлерге оша, бу ампулаларымыз худ шундай ишлайди. Ампуланы өзіге қамет берәдіген болсайыз, мақсус нәрсасы бар. Оны үстіге кейбірген еңгізден кеген, босасыз, пеппадеге калпачок ісіні, кейін пипеткасы бар. Пипеткаге кірген еңгізден кеген, өз мұқтарыны сұқып алып, өзіңізге сұртасыз. Бітті ампуланы өзі ерталап кеч құрынге етады. Оны етті күн ішлатасыз. Мәселен, сіз тәдбіріңіз бар, тәдбірге барадыған жайыңыз бар, 7 күн алдым. Демек, сіз оны 7 күн алдым ішлетесіз, ва тәдбірге тәрең тер білен барасыз. Қаласыз, сіз оны тоқтамасына ішлетші мүмкін, бұл сізі қақшыңыз. Қанчалік көпірі бұл нәтиже қалыш. Лекен, 7 күн ішлетсеңіз қам, бір ай ішлетсеңіз қам, бұл нәтиже 100-де қалады, бұл жоқ болып кетмейді. Бұл қам есіңізді қалышы керек. Кейінгісі бұл яңгілуучі нұқап, демек, бецеллюлоза, ниацинамид ва цинтелла экстракты білен болген түнгі нұқап, түнгі мәс, нұқапны өзі. Нұқап кімкі, қайсыдыр айоларымызге, нұдоғры оқайын, демек, теріңіздегі нұдоғры оқайын, ва қыратер, намлик кем болген айоларымыз болса, бұны ішлетіп көрейін. Чүнкі, нұқапның өзі қамет берәдіген болсайыз, ікіте слой бар, ікіте нұқапның өзі бар. Бір тарафыны алып, өзіге сұртадыген болсайыз, кейін ікінші тарафыны өзіз, нұқапның өзі үнгі ішке терде ұйатады. Демек, үнгі ішке терде болып, ең асаси вазифа бұл тер нұдоғыр оқанген, ярқын, табі ярқын рәнг, намленген, қар дайым намленген тер. Айтып өткенімдей, терімде, Дина? Да. Терімде намлик керек емес. Намлик умуман керек емес категорияге кірмейді. Хич қачан бұл категория біз үшін болмаген. Чүнкі қар дайым қатты болмасын ехам намлик болыш керек. Чүнкі ішлершіңізді тавсия қыламыз. Демек, өз нұқайатыға алып келі деген болсам, өз нұқайаты еті деген болсам, просветикус топлама, бұл қошымча парвареш. Хеч қачан өз бір өзіні ішлетмейсіз. Мақсулатның тазалаштың алды екеді зардаптың алды ішлетесіз. Қоз атрафы үшін хеч қачан сұртмейсіз. Ба, мәселі, ретинолды, витамин С-ні фақат бір-бірі білен ішлеті болмейді. Мәселі, сайды көз әтірген. Сыворитка, витамин С, ретинолды бір-бірі білен аралашты болмайды. Демек, бұл ұйымын башлаген бұсыз, оқырыге жәйетін кеген аха кислаталар ва витамин С-ні фақат кеч құрым ішлетес. Бұл қардым есіңізді қосын. Демек, мән томандан болген қама малыматлар түгедім. Агер да соғылар боладыген болса, беймарал берішіңіз мүмкін. Марымчы, етәлі, я өтет ұспелі за 30 минут? Да, потому что мы чуть-чуть попозже. Да, бобракен. Обращаясь к вам, я успела за 30 минут или совсем много говорила? Лайна, вообще зор гапардис. Вот с минута озгина ошта, лейкен сізі ешті, как будто 10-15 ил, мана шу тренингран 30 кенде мурабиге ошадис. Жудем зор профессионал тарзды гапардис, сізге коттокон рахмат. Зор мағымады болып, мен қама нәрсан үлгірдіз гапырышке, оқтымызы зор кетті. Құрматтық қамқорлы, мәне лейіні қозы үшіні қар бір мақсулатты өчіп берділі, чұралы яратып берділі, ярты берділі. Қана қыс сауалы бар, кім дұрды микрофон, әгер қоқылы селі оқиылы, қоқылы селі чатып өзілі. Қарин, әгер сауалары боладыген болса, мәні контакты мәнімші мақсулатлар каналыда болыш мүмкін, сауалар боладыген болса, чатта қам барма, беймал ол өзіп, үнкөнім барыча, сауалызге қардам жауап беремін. Да, шына қыламызы, әгер сауалы болса, сізге үйонәдірамызы. Вақыз үшін рахмат қатакон, ішіштен кейін әмізге бір сауат вақыз әжеткеніз үшін. Болды, рахмат қаттақон. Барчаңызге омад, барчаңызге ажайып ва гузәттерге еге болышыңызны тілап қоламан. Қар дайым. Рахмат. Рахмат, Лейна. Здравствуйте, Люба. Здравствуйте, всем добрый вечер. Я вас быстро представлю. Давай.
Hurmatli hamkorlar, mana bizni ikkinchi spikerimiz keldilar. Ukrainadan kelgan maxsus bizani spikerimiz, maxsus xodimimizni asm lavozimida ishlaydilar. Ya'ni mintaqaviy savdo bo'yicha menejer Stupak Luba. Итак, Любовь, bizga bugun Navoiy mahsulotlari bo'yicha boshqa mahsulotlar kategoriya bilan qanaqa mana shu mahsulotlarni ishlatib, qanday Turkiyaga sarlanish to'g'risida ma'lumotlar beradilar. Итак, Любовь, сцена ваша. Да. Мне нужно показать презентацию, да? У нас будет перевод. Да. Главное, чтобы я не забывала, что у нас будет перевод. Хорошо. Скажите мне, вам сейчас показывает экран полностью презентацию? Да. Окей, хорошо. Тогда мы сейчас... Сейчас, секунду, я гляну. Нет, не так. Ну, ладно, окей, давайте сделаем. И мне не листается презентация, что-то не то. Сейчас, секунду. Ее, наверное, нужно этот, внизу пошире сделать. Она у вас сейчас... В таком маленьком формате. Угу. Сейчас. Нет, не переключается. У меня, окей, друзья, давайте я просто сейчас ее сделаю по-другому чуть-чуть. Или ей нужно никому не помочь. Сейчас. Тут, в принципе, у меня три слайда. Я просто хотела сделать больше акцента на то, что о том, что, о чем говорила Лина. И... Хочу сказать вам, что нам очень крупно повезло. Почему? Потому что... Вот, мне кажется, нашла. Что сделать? Если хочешь скинуть, я буду... Там просто три слайда. Да, сейчас, секунду. Я сейчас быстро тебе с телефона пришлю. Там у нас три слайда, но я хотела просто сделать, отдельно проговорить с вами о том, что сейчас идет квалификация на менеджерскую конференцию. Так, проверку я отправила. Сейчас идет квалификация на менеджерскую конференцию, и очень важно, чтобы вы проконтролировали момент выполнения своих условий. У нас же здесь находятся только партнеры, правильно я понимаю? Да. Да. Ты, в принципе, можешь переводить то, что я сказала, первую часть. Да, я, да. Я сейчас слайд просто запущу, чтобы не отвлекаться. Так. Да. Можешь... Я тебя не слышу. Так. Бабур, я вижу презентацию, но я не слышу тебя. Я, оказывается, тут все выключено. Да, все. Ага, все, супер. Да. Итак,
Да, я быстро переведу. Құрматты қамқорлар, итак, бізді Түркияға сарланыш үшін асосы кетушті қыладыған нәрсеміз бар, ва Любовь бүгін бізге шу нәрсені айтып отырды. Угу. И знаете, друзья, сейчас вот, вот лично из моего опыта хочу вам сказать, я проработала, работаю в компании уже больше 6 лет, вот в октябре будет ровно 7. И из моего опыта, что не все даже изначально верят в то, что они могут поехать на конференцию. И первый каталог обычно пропускают и не делают 3 квалифицированных рекрута и личные 150 баллов. И это самая главная ошибка, потому что... Если человек не сделал первый шаг, если он не сделал квалификацию в первом каталоге, то потом он уже точно не поедет. Даже если он выполнит условия по уровню и все остальные условия. Люба, мана октябрьда, октябрь тасты уже 7 лет было, да, компания Решетовкинларда, Ажитлен компания Решетовкинларда, и улана тачирбаларге асосан, жүтем көп хамкорлар квалификация башланганда биринчи қадамны кылмайды. Яни, 3-та малакалиги көп ва 150 баллны кылмайды. Чунки, агар биринчи қадамды, мана шу биринчи каталогдан, шу шартны бажармасаңыз, кейинги каталогды 100%, 200-300% бажарсаңыз, шартларыңыз, сиз баарыбир уже квалификацияга түшүп кетесиз. Чунки, мана шу мухим нерсе, биринчи каталогды, мана шу шартты кылыш керек. И рекомендую, можно следующий слайд. И Лейна провела для вас сегодня, ну вот, к слову, пока ее нет, не то чтобы похвалить ее, да, а сказать просто, что провела она для вас эксклюзивное мероприятие, потому что вообще продуктовую часть отдельно для какой-то для структуры, то есть мы не читаем, да, мы читаем для всех лидеров, мы проводим для топовых структур и так далее. Поэтому вам очень крупно сегодня повезло, что у вас вот было небольшое количество людей, к сожалению, но... Вы посмотрите, остальные посмотрят в записи. Вам очень сильно повезло, что Лейна смогла эксклюзивно для вас прочитать вот именно продуктовую часть. Потому что рассказать так глубоко о продуктах, которые потом, вот у вас есть базовые знания, вы сможете легко предложить, может так хорошо только Лейна рассказать. Агар Лейна, биринчи спикерimiz аны Марузасы кайтадыган болсак тренингге, то улар бүгүн бизге махсус бизаны кичик аудитория болса ям, но бизаны кичик аудиториямызга улар жүтө ям катта маалыматтар бердилер. Мановойча хамма маалыматтарды бердилер, хамма сериялар, хамма тойфадеги бар махсулаттар туурасында маалымат берип өттүлөр. И мана шу махсулаттар бизге айны түркөгө окшу жардам берет. Если говорить о квалификации на менеджерскую конференцию, то вот поверьте мне, имея вот эти все знания про категорию Novage, вам достаточно легко будет выполнять минимальные условия даже для того, чтобы поехать в Турцию уже в апреле месяце. Это личное потребление, всегда мы рекомендуем личное потребление. Дальше вы просто рассказываете, делитесь своим опытом с вашим окружением и приглашаете людей на мероприятия, которые у вас есть в команде. Ва Туркияга сарланыш үчүн сиз мана бу сарланыш үчүн шартлардан даже башламастан уже харакет кылышыңыз мүмкүн. Яни сиз шахсан өзүңүз таклиф кылышыңыз мүмкүн. Яни бул личный приглашение деп ва шахсий өзүңүз потребление кылышыңыз мүмкүн. Яни шахсан махсулат өзүңүз харакет кылышыңыз мүмкүн. Адамларга компания туурасында маалымат беришиңиз мүмкүн. Тоже Турцияны мисал үчүн айтып өтүшүңүз мүмкүн. Бул компанияга таклиф кылышыңыз керек компания адамдарга. И если говорить, например, о личном потреблении, то рекомендуя продукт, ну, согласитесь, намного проще работать с категорией Novage, чем, например, с помадами, потому что собрать заказов на 150 баллов, там, чтобы даже сделать личные заказы на 150 баллов, собрать заказы помады, это вам надо посчитать, сколько количество людей вам нужно прокоммуницировать, проговорить, рассказать преимущества этого аромата или помады, рассказать эту, ну, как бы все преимущества. А когда вы работаете с ключевой категорией, вы тратите намного меньше времени. То есть вы взяли человека, проговорили с ним, обсудили, пригласили его на wellness-сессию. Очень многие этого боятся. Я забываю, что мне надо переводить. Давай сейчас остановимся на том, что проговорили, пригласили на сессию, да. Ва өзіңіз шахси заказыңызға келадыған болсаңыз, чүнкі харбір малекеде, харбір компанияны бірінші қадамынан басу үшін, сіз өзіңіз шахси заказыңызға қылшыңыз керек. Ва шахси заказыңыз
заказингизда сиз навыч маҳсулотини битта топламини олиб, мана слайдда кўрсатилган баллни топлашингиз мумкин 150 баллдан юқори, ёкида сиз мисол учун 150 баллга қанча 20-30 та помада олишингиз мумкин, лаб бояғини. И ўзингизга танлов қилинг. Навыч битта сессияни ўтқизиш, мисол учун навыч топламини олиб, пробникдан даже олиб, сессия ўтқизиш осонроқми? Уни кўплар қўрқади, лекин қилса бўлади. Ёкида мана шу 30-40 та одам билан коммуникатсия қилиб, помада сотишми? Қайси бир қулайроқ ўзингизга савол беринг. Когда вы работаете с категорией, вы тратите меньше времени, и у вас получается лучший результат. То есть вы быстрее движетесь по лестнице успеха. А если вы категория навыч, значит, результат сразу должен быть, дорога, да, два, мофакет за напасть на сосна, доим, усасы, тезро. Можно следующий слайд, пожалуйста? И если о личных, ну, о личном потреблении, как бы мы собираем заказы, у нас есть клиентская база, да, то есть у вас есть как бы личные 150 баллов, это не проблема, то иногда бывает людям сложно, например, пригласить 3 квалифицированных рекрутов, чтобы они сделали заказ на 60 баллов. И вот имея вот те знания, которые вы сегодня получили, и вот такую простую там подсказочку со слайдами, то вы легко можете посоветовать, ну, достаточно легко посоветовать, например, очищающую пенку и ночную маску, да, то есть это будет сколько у нас, 30, 40, 50, 58 баллов. 48 баллов. Добавить, например, еще крем с SPF 50. То есть комбинировать, я имею в виду, что когда вас... Я не говорю, что ваш Q-рекрут должен быть с набором на Wage. Это было бы идеально. Мы сейчас не проецируем идеальную картину мира. Но когда вы разговариваете об основном уходе, и человек не готов его пока купить, то самое главное, чтобы вы не отпускали его просто без какой-то покупки, потому что есть всегда какой-то минимум. Либо средства для очищения, либо средства для борьбы там, с угревой сыпью, либо это ночная маска, либо это SPF 50. То есть найдите вот, по потребностям кожи человека, найдите, что ему предложить, чтобы он сделал первое прикосновение с нашим продуктом. И когда, вот поверьте мне из опыта, когда человек попробует ночную маску... А, давай, извини. Да. Mana shu kategoriya bilan ishlayotgan paytingizda nafaqat o'zingizning shaxsiy ballingizni qilishingiz mumkin va yuqori sifatli mahsulotni va yuqori balli mahsulotni xarid qilasiz. Balkim siz boshqa mana 3 ta rekrut qilish kerak-ku, 3 ta odam 60 balldan taklif qilish kerak. Rekruting aksiyasiga, Turkiyaga va hokazo. Mana shu narsani qilish uchun siz navoich to'plamini ham ishlatsangiz bo'ladi. Valyuka bizga bitta misol keltirdi. Misol uchun tozalaydigan penkani olishingiz mumkin, bitta nachna maska olishingiz mumkin va o'sha 48 ball. Ya'ni ikkita odamga kerak bo'lgan, почти ayollarimizga har kuni ishlatiladigan mahsulotni ikkita donasini olsangiz, уже 48 ball. Unga yana SPF kremini qo'shadigan bo'lsangiz, quyoshga qarshi to уже 60 ball bo'ladi. Пожалуйста, 60 Q-rekord chiqdi. Va misol uchun, agar national maska kerak emas, penka kerak emas, yoki SPF ham kerak emas bo'lsa, line aytganlaridek, klub aytganlaridek juda katta portfolio bor, именно Navoich seriyasiga kiradigan, toifasiga kiradigan mahsulotlar va uni qo'yib olishingiz kerak emas. Ya'ni klient bilan maksimal darajada ishlab, ularga mana shu birinchi kasaniyani qilish kerak, ya'ni birinchi kontaktni qilish kerak mahsulot bilan. O'shanda qaysidir mahsulot ularga ma'qul keladi. Когда вы работаете с ключевой категорией, то у вас человек, уходя со встречи по основному уходу, желательно, чтобы он сделал заказ хотя бы на один продукт. И если он попробует маску на Wage, или он попробует пенку для умывания, или он попробует, как работает, например, крем SPF, ну, крем SPF он, может быть, не сразу увидит, да, это больше защитное такое средства. Но если человек увидит, например, попробует на себе ночную маску на Wage, нанесет, и утром будет совсем другое ощущение. Либо же он попробует пилинг. Вот самые крутые продукты, которые можно ощутить за раз эффект, это наш обновляющий пилинг. Или он попробует, например, очищающую пенку или гидрофильное масло. Вот если из опыта, то любая девушка захочет купить гидрофильное масло, потому что это отдельная история. Глаза смывать отдельно, а умываться отдельно.
Бобур, я забываю, что мне нужно останавливаться. Нет, все нормально. Все нормально, нет, все хорошо. Я успеваю пока. Мне мысль, что на вы все сессии кулизмы, какие махсло торсы, малмотла бердизмы, юзмы, офлайн тарзды учрешкенды. Мне шу инсон, сіз офисиздамы, які сіз учрешкен джойзден чық кетоткенды, сіз улеге битті болсы махсолога таклиф кришингиз керек. И кайсы махсолог уч керек, максимально тез эффект берады махсолог. Мысал, что маска, начиная маска, які пенка, сразу эффект берады. Пилинг берады. Які да, мысал, что гидрофилинный масло бар. Мен шу нәрсені ішлеткенде, барча айолар ішлеткенде, оның эффектін сразу көрады. Эффектін сразу көрген хамкор, содық хамкор болады, лайынны хамкор болады. Ва сізді, мен шу мақсулатызды дару харит қылып, результатыны сіз дару көршіңіз. Поэтому, друзья, на самом деле сделать личные баллы достаточно легко. У нас там есть еще один слайд, нет? Так, нет, все. Нет, все, да? Достаточно легко, извините, достаточно легко сделать личные баллы по одной простой причине. Когда вы рекомендуете высокобальные продукты, то человек, уходя со встречи, если он не купил набор на Вэйдж, то у него должно быть какое-то легкое прикосновение к нашему продукту. Он должен попробовать что-то из этой категории. И когда он попробует, и вы там ему через день, через два позвоните и скажете, ну что, ты попробовала очистить свою кожу, да, там пенкой очищающей, или ты попробовала пилинг, скажи, ему классный, я же тебе говорила, что, ну, что он действительно классный. Человеку придет, как бы постепенно начнет происходить доверие к компании, потому что если он не купил сразу, это значит, где-то у нас не сработало, ну, не продали мы, да, вот идею о здоровой, красивой коже, что это самый лучший продукт и так далее и тому подобное. Где-то что-то не сработало. И так постепенно, постепенно, маленькими прикосновениями мы сможем сделать вашу квалификацию в Турцию и поедем в Турцию с двумя самолетами. Дай бог. Мене шу высокобалловый продукт деген, яғни катта баллик махсулотны, агер сіз тавсия қылсаңыз одамге, хамкорге, тоғыр тавсия қылсаңыз, люба охырда айткенлердік, агер біз малымотланы, именно қаныққы іштатыш, оны эффектіні, оны авзаликларын, агер тоғыр чүнтірсек, ва мысалы чүн, битті прикосновение қылсек, яғни мысалы чүн, топламны беріп, сразу топламны олин, битті сериянды мәжбурламасын, битті қанақы тұр, мұны даже 5-6 слайдыңды көріп бірге мақсат, битті асын, агер олеге сотып, битті прикосновение қысық, яғни битті мұны шу мақсулатке, агер олі тейсе, болды, ұшы бірінгі күнден кеген, хала-хол сөргенізден кеген, олі 100 қойс мақсулат есі тұрысыды, мақсулатымыз тұрысы, малымат берішеді, абыратны сәз бері тұрысы, мақсулат еқті. Ба мұны шу мақты секен-секен-секен қылып, сіз топлам еғаршыңыз мүмкін, ба шақсы бүзелік балызы өзізге, ба олеген еғіп, үшті көрек өткізі қылып, Турцияге лүбайткенлердің кетті самолыдынан борсы болады. Ну, друзья, на самом деле у вас есть все, чтобы полететь в Турцию. Может быть, еще даже нет чемодана, но все остальное у вас есть, правда. У вас есть классная команда, которая поддерживает. У вас есть возможность рекрутировать, возможность приглашать людей, возможность размещать личные заказы, потому что продуктов очень хорошее предложение сейчас есть в этом каталоге. Осталось только за вами, за принятым решением. И если вы примете решение, что я буду сидеть в одном из двух самолетов в Турцию, то, поверьте мне, инструменты, методы, продукт, вдохновение всегда найдется. Осталось только принять решение. Любай айтып отырды, то, что бізді асылды Турцияге борыш үшін, мақсулатты білен іштеш үшін, хаман асы бор. Яғни, жүдем зор мақсулатларымыз бор, жүдем зор инконетларымыз бор, яғни инструментлі бұл бізан дастырларымызды, мақсулатты қанықы юргызыш, қанықы чүмтіріш, бізді тренингларымыз бор, ва бізге мақат кетін асы қолды, танлоу қолды, танлоуыны қылыш, бажарыш, яғни, әгер танлоуыны қыла деген бөрсек, шу ікіті самолеттен фиксасыда болышымызан. То инструмент бар, методлі бар, тренингі бар, ва мақсулат бар. Бізі фақыт танлоуымызаны мұстақкен қылып, танлар Турцияге барышымызан, қарорымызан қазыр қашымыз керек. У меня все. Если есть вопросы, я готова на них ответить. Любана Марузалар тугады, саваллар из боса, мос микрофон илан яхан, йокиде чатта йосан из болады. Ман тарджима хабирам олеге, сада беру рейда ойбетилда.
Assalamu alaykum. Hozirgi ma'lumotlar bo'yicha keyingi mavsumda keladimi o'sha aytilgan nima? Hozir ko'rsatilgan. Xo'sh, hozirgi ko'rsatilgan sotiladigan kremlar keyingi oktyabr oyida keladimi? Хозяйки акция Дэнбок. То есть вопрос в том, сейчас на стадии, которую она увидела продукция, это текущий каталог или следующий каталог? Текущий. Да. Это баннеры. Сегодня я взяла вам из продуктового нашего канала. Если вы еще на него не подписаны, подпишитесь, потому что там очень много классных продуктовых баннеров, и не только с категории Novage. Я вам рекомендую, прям Бабур поделится ссылочкой, потом зайдите в этот канал, и там есть и с мужской коллекцией, как сделать 60 баллов, и сделать личные 150 баллов, и с декоративной косметикой, и wellness pack плюс добавки различные, то есть вариантов очень-очень много, с чем можно сделать 150 баллов и 60 баллов для партнеров. Спасибо, отлично, молодец. Я другим быстро переведу. Итак, мы на нас готовы сауал бердала. Хозырги баннер, декойген, махсулатлар. Хозыр каталог мега кейнге. Джоу, хозыр каталог тиге таклифлармыз, акцияларымыз. Люба, мы на сахат бердала. Хозыр от Арифлен Продакт деген Узбекистан группымыз бар, каналымыз бар. Ана уши ерге хозыр группаны ссылкасын тащимын. Озынзан чатки сілі отуны болиды. Ва уши етті алақы таклифлі бар. Яны 150 балл топлеш үчін, Түркеге борш үчін. Erkek kişilerine alakalı taklif, ayol kişilerine alakalı taklif toplamda var. Bunun masalatından kombinasyon hesabı var ve bal çıkardı. Mende yana bitta savol bor edi. Men o'sha Arflame'ga yakında azob bo'lganman, lekin men yaxshi konsultatsiya olmayapman. Bir motivatsiya beradigan konsultatsiya topmadim. Men tushunmayapman, nimaga? Qachon ro'yxatdan o'tdingiz? Ikki hafta bo'ldi shekilli. Келин, бу хозир дарсимизда савол беримиз, чунки сиз спонсорингиз кимлигини аниқлаймиз деб, сиз билан алоқага чиқиб, дарсимизга ҳар куни ҳафтасига 3 марҳал бўлади, соат 9:00 да и личный сопровождение бор. Маънча сиз коммуникация бўлди, буни аниқлаймиз. Ана спрашиваю, что с ней не связался спонсор. Мы выясним, почему с ней не связались, и накажем виновных. Окей. Наказывать не надо, наказание не работает. Работает мотивация, вот тут внутренняя. Чтобы каждое утро вы знали, из-за чего вы встаете рано утром, идете рекрутировать, из-за чего преодолеваете какие-то трудности. Каждый раз, когда вам сложно, представляете, как вы с бокалом, я не знаю, сока, шампанского на берегу, на турецком побережье, и сзади у вас стоит огромная команда. Вот это мотивирует очень-очень сильно. Все, я уже представил. У кого еще есть вопрос? Ханака Савала Варьяна Кимда. Ну, я так понимаю, вопросов нет. Друзья, спасибо вам большое за сегодняшнюю встречу. Хочу, чтобы вы еще написали Лейне отдельные слова благодарности за то, что она уделила вам столько времени и дала офигенно, ой, простите, очень хорошие знания. Очень крутые знания на самом деле, потому что экспертные знания, я вот по себе могу сказать, что когда ты постоянно слушаешь экспертов, тебе очень легко потом предлагать наш продукт, даже если вы чем-то не пользуетесь. А если пользуетесь, то вообще влюблены будете, и глаза будут гореть, и других вариантов, как у вас согласиться с вашим предложением, не будет. Люба, мозг подарок, она кимагар Лейна Герахмад, Маген Босе, чатом за Рахмад, Бецеле Болот, Маскри Шоттл, Булеги Кита Шабирама, Чуки, Лейна Хакатана, Маулана Халабрид, Бомада, компания Дишталк, Ларге, Маулана Бригиштеган, компания Дубоган, Ходом Боган, Улет, действительно, Чудан, Тиз, Кета Тиз Ликта, Вакичкина, Мудатте, Манашнов профессионал Тарзе, Тринг Ноут, Зиштана, Боштада, Шуничу, Лейна Хакатана, Рахмад, Валюба Ген Рахмад. Люба, спасибо вам большое за время, которое вы уделили вне работы. Очень ценная информация. Мы этот сейчас ролик обработаем и зальем на наш канал и будем людям скидывать, чтобы они посмотрели записи. Да, я надеюсь, что какой у нас ряд в самолете возле окна? С, Д, С. А, Б, С, Д.
Вот я надеюсь, что в одном самолете, как минимум, ряд С будет полностью с вашей командой. Молодец, спасибо. Дай бог. Кто вперед, не нужен, все поняли, мне кажется. Все поняли, да. Все, хорошо. Тогда хорошего вечера и всем до свидания. Счастливо. Спасибо большое. Спасибо. Хорошо, отдыха. Спасибо.